Vau! O'tgan yili trendga chiquvdi, bu yil yana trendda ekan, yeb ko'ramiz, man sizga baho beramiz. Do'stlar, o'tgan yili man malina bilan mangoni yeb ko'rmovdim, и mana yer yong'oqlikni ham yeb ko'rmovdim. Stalin yeganman O'zbekistonda, bilasizlar. Vau! Ye, mana buni qaranglar. Mana yeb ko'ramiz, man sizga baho beramiz. Bismillah. Mangoliga xullas 10 dan 100 beraman. Endi malinanisini yeb ko'ramiz. Malinaga 10 dan 9 beraman. Ja unaqa zo'r emas, нормальный ekan. Hozir endi yer yong'oqligi. Bunaqa desertlarni O'zbekistonda hozir juda ham ko'p tayyorlashyapti, lekin sifatlisi kamroq. Bu sifatli juda ham. Yeah. Yer yong'oqni o'zini yeganda Snickers yegandek bo'lyapman. Bu ham yaxshi, ancha mazali, 10 dan 10 beraman. Endi pistali esa butun dunyoda trendga chiqqani. Juda ham mazali. Pistalisini to'g'risi men sevaman. Kim bu videoni ko'rayotgan bo'lsa, men bor uzr so'rayman. Bu video do'stlaringga ham jo'natib qo'yib, uzr so'rab qo'yasizlar. Like bosishni unutmaysizlar.